Assalomu alaykum. NRX Moto Center YouTube kanali obunachilari, mana sizlarga bazadan moto bazamizdan motorollarni обзор ni qilib beramiz. Qisqacha bir tonnali murabbiylarimiz. Mana model 3.7 bu. 2026 versiya. Buni oldi faralar o'zgargan, oldi дуга lari, oldi жидкость li bo'ladi. Oldi balonlar 512, orqalari ham 512. Задний мост lari 5 ta volt buni qatorda. 6 ta nimali ступица lari. 6 ta registrli, полос lari 6 tali. Ba'da tormoz sistemalari подшипник li bo'lgan mana. Ikki kishi bemalol o'tiraveradi, sig'adi. Сиденья si uzundan. Bluetooth kolonkalari bor, telefon подставка. Задний ga, oldiga 3 ta скорость mavjud. Yon трещотка lar qo'shilgan, borti ham balandida. 50 santimetrlik. Orqalarida mana трещотка lar qo'yilgan, задний stoplar yangilik, дуга lar boshqacha bo'lgan. Qalin materialdan ishlangan. Buni narxini 15 million so'm qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Rangi ikki xil, мокрый, qora rangda bor sotuvda mana. Soni cheklanmagan maktabda. Manzil Qo'qon shahar. Birinchi qo'l, NRX Moto Center. Prямой Xitoydan o'zimiz olib kelamiz, birinchi qo'l. Narxlari оптом narxlarda bular. 15 million so'mdan kelib tanlab olib ketaverasizlar. Xohlasalar telefonda заказ qilinglar, xohlasalar kelsalaring склад imizga kelib ko'rib bemalol tanlab olib ketishlari mumkin. 3.7 model desalar ham biz bilamiz, aytamiz sizlarga. Bag'da keyin mana boshqacha minikarlarimiz kelgan. Bir tonnali traktor balonli, mana balonlar tishli bo'ladi. O'ta baquvvat qilib ishlangan. Buni ham ступица lari shu 6 tali, registr 6 tali, reссор 4 tali bo'ladi. Motor 2000 tali. To'la zaryadi bilan 60-70 km masofa bosadi. 50 km tezlikda masofa tezlikda harakatlanadi. Tormoz sistemalar подшипник li. Ikki kishi bemalol o'tiraveradi siddan uzundan. Yoniga cho'ntaklar qo'shtirib qo'yganmiz, дуга lari baquvvatidan. Oldi опорный жидкость li. Katta faralarimiz jihozlangan. Telefon подставка, Bluetooth, ковод bo'ladi, NFC kartalargacha bor mana. Ko'rishlar mumkin. Mana трещотка lar qo'yishgan yoniga. Hamma yo'g'i bor. Full komplekt. Bortlari ham qalindan baland bortdan bo'ladi. Buni ham rangi ikki xil, uch xil rangi bor. Мокрый, qora, ko'k. Buni narxi ham 15 million so'm qilib beramiz. Kelib tanlab olib ketaverasizlar. Tekshirib olib. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqa olasizlar. Ba'zi minigarlarimiz kelgan. Yangi. Oq, qora rangda sotuvda mavjud, yangi yig'ildi. Buni motor miyalar 1000 vatli bo'ladi. 6 ta 70 amperlar jihozlangan bo'ladi. 60-70 km masofa bosadi, tezligi 40-45. Dokumentlarni muammo bo'lmaydi, счет bilan yozib beramiz. Narxini buni 28 million so'm qilib beramiz. Ichiga o'zi bag'riga 4 kishini sig'dira oladi, mana ko'rishlar mumkin. Elektron tablolar, задний kameralar mavjud. Gaz pedal, tormoz pedal, сиденья lari кожа li bo'ladi. Orqasi bekor ekan, orqasi ham kenggina bo'ladi. Qora oq rangda sotuvda mavjud. Unga qiziq bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Mana hozir оптом klientlarimizga mana qarshiga yuklar chiqaryapmiz bir tonnali murabbiylarimizni. Ulgurji oladiganlar aloqaga chiqa olasizlar, dona oladiganlar chiqa olasizlar. Оптом mana bazadan joyida olaman deganlar uchun mana qo'yyapmiz. Bugun число 8 avgust 2026 yil. Kechki soat 6da. Bir tonnali murabbiylarimiz 14,5 million so'mlik murabbiylarimiz bular. 10 xil, 15 xil turda motorlarimiz sotuvda mavjud. Kelib ko'rib, tanlab, minib ma'qulini olib ketaverasizlar. Mana ichkarida yig'ilish jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz. Noldan shu yerda o'zimiz yig'iladi. 250 kilo, 300 kilo, 400 kilo, 500 kilo bir tonna murabbiylarimiz sotuvda bor mana. O'zimiz olib kelib, yig'ib, tekshirib chiqariladi. Ko'rishlar mumkin. Оптом ishonarli joyda olaman deganlar uchun akkumulyatorlar Xitoy akkumulyator bo'ladi. Bir oy garantiyalargacha bor.